Assalomu alaykum hurmatli arab tili ixlosmandlari. Bugun sizlar bilan arab tilidagi xo harfi haqida gaplashamiz. Arab tilidagi xo harfi ko'rinish jihatdan 4 xil ko'rinishga ega bo'lganligi sabablisidan uni yozuvchi jihatlariga e'tibor berib olamiz. Arab tilidagi xo harfi nuqtasi tepada bo'ladigan bo'lsa xo bo'ladi. Agar nuqtasi o'rtada bo'ladigan bo'lsa bu jim harfi bo'lib qoladi. Nuqtalarga endi e'tibor berishimiz kerak. Arab tilidagi xo harfining so'zni boshidagi qismi shunaqa holatda, ya'ni o'zidan keyingi qo'l beradigan harf hisoblanadi. So'zning o'rta qismiga keladigan bo'lsak, bu o'zidan oldingi va o'zidan keyingi ulanganligi sabablisidan bu holatda yoziladi. Endi so'zning oxirida ko'rinishi bu mana shu holatda bo'ladi. Arab tilidagi jim harfining alohida ko'rinishi, so'zning boshida ko'rinishi, so'zning o'rtasida ko'rinishi va so'zning oxirida ko'rinishi shu holatlarda bo'ladi. Endi bu harfning mahrajiga, ya'ni chiqadigan joyiga e'tibor beradigan bo'lsak, arab tilidagi xo harfi halqummi yuqori qismidan hosil bo'ladi. Sifatlari bo'lsa hams, ya'ni jarangsiz. Bu harf aytilgan tovush paychalar bir-biriga yaqinlashmaydi, uzoqroq holatda turadi va havo ko'p chiqadi, lekin tovush pastroq holatda, ya'ni havo ko'p chiqib ketib qoladi, tovush pastroq holatda bo'ladi va tovush paychalarida tirash bo'lmaydi. Ikkinchi sifati bu rohova, ya'ni bu sukun bilan kelgan holatda yoki o'zi chiqish holatida mahrajiga sirg'algan holatda ya'ni sirg'alish holatda hosil bo'ladi rohova sifatiga. Uchinchi sifati istifola emas, balki bu isti'ala, ya'ni bu yo'g'on harf. Buni ha emas, balki xo holatda, yo'g'onroq holatda, ya'ni tilimizning orqasini ko'targan holatda hosil qilishimiz kerak bo'ladi. To'rtinchi sifatiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu infitoh, ya'ni bunda tilimizning o'rta qismi yuqori tanglayda hech qanaqa siqilish hosil bo'lmaydi va bu ochiq holatda bo'ladi. Xo harfining o'ziga xos sifati yo'q, ya'ni bu to'rtta sifatga ega ekan, ya'ni hams, rohova, isti'ala va infitoh sifatlariga ega ekan. Bu bizdagi arab, o'zbek tilidagi qattiq xga yaqinroq, bir xil emas. Chunki bizdagi x degan paytimizda tilning orqa qismi yuqori yumshoq tanglaydan hosil bo'ladigan bo'lsa, arab tilidagi xo harfi undan mahraj ozgina pastroq, ya'ni halqumdan chiqadi. Bizdagi salgina yuqoriroq holatda chiqadigan bo'lsa, arab tilidagi ozgina pastroq holatda hosil bo'ladi va buni isti'ala sifati bo'lganligi sabablisidan buni ko'proq e'tibor beradigan jihatimiz, ya'ni o'zi sukunli bo'lib, o'zidan oldingi harf harakati fathali bo'lganda holatiga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni buni qilib qo'ymasdan ya'ni isti'ala sifatini berishimiz kerak bo'ladi. Boshqa jihatlari ja qiyin emas, ya'ni xo, xi, xu holatda bo'ladi, lekin biz ko'proq e'tibor beradigan jihatimiz o'zi sukunli va o'zidan oldingi harfning harakati fathali bo'lgan holatiga e'tibor beradigan bo'lsak, xo harfini isti'ala sifatini to'liq holatda bergan bo'lamiz va bu harf to'g'ri holatda hosil bo'ladi. Endi quyidagi ekranda chiqib turgan so'zlarni birgalikda o'qiymiz. Xo, xi, xu, xobi, xol, xoraj, xobar, xoshabi, xolaf, xoyru, xotmu, xomru, xawfu, maxraj, muxbir, axraja, yukhriju, akhbara, yukhbiru, istakhbara, yastakhbiru, istakhraja, yastakhriju. Arab tilidagi xo harfi bizdagi qattiq x ga yaqin bo'lganligi sabablisidan buni biz talaffuz qilishda qiyinchiliklarga duch kelmaymiz. Faqatgina biz buni mahraj va sifatlariga e'tibor beradigan bo'lsak, xo harfini arabiy holatda hosil qilishimiz mumkin. Shu sabablisidan biz bu harfni ovozli shaklini ko'proq eshitib va balandroq holatda qaytarishimiz kerak bo'ladi. Xo harfiga olingan darslarimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Ilal liqo, ma'asalama.